Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Hozir bizlar Premliga Soccer 2026 o'yinini qanday qilib noutbukka ustanovga qilishni o'rganamiz. Buning uchun Google Chrome'ga kirib olamiz. Google akkauntingiz orqali post yozamiz. Blue Stackers. Bizga kerak bo'ladigan ilovamiz, mana shu ilovani o'rnatib olamiz. Ustiga bosamiz. Mana bu yoqdan download bor mana. Download ustiga bosamiz. Bu mana bu tarafga yuklab oldi o'sha. Ochishni bosamiz. Gani bosamiz. Ustanovga qilishni ham bosamiz. Bu ilova orqali nafaqat Premliga, balki boshqa o'yinlarni ham yuklab turib o'ynashingiz mumkin. Mana hozir yuklayapti. Tortib olsinchi. Yana bitta yangi narsa bor ekan. Misol uchun men faqatgina bu ilova orqali ko'plab o'yinlar o'ynasangiz bo'ladi, faqat Dream League emas. Misol uchun hozir yangilanishini kutib olamiz. Hozirgi kunda ko'pchilikka ma'lumki, Dream League Soccer 2026 o'yinida asosan noutbukda tangi olmos yig'ish rivojlanib ketyapti. Asosan sponsorlar Vyetnam orqali ko'pchilik Vyetnamga tangi olmos yig'dirish akkauntlarini berib turib, ular orqali o'shalar orqali akkauntga ko'proq resurslarni yig'ishyapti-da. Agar men ham o'zim nima deyapman. Hozir to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Bu men hali birinchi ovoz yozib olmayotgan birinchi videoyim hisoblanadi. Nasib bo'lsa keyingilarida montajlarni ham to'g'rilaveramiz. Hozir ilovamiz tortib ham oz qoldi. Tortib bo'lsa davomini video davomida ko'rib olishingiz mumkin. Qani. Ilovani o'rnatayotganda ko'proq asosan ehtiyot bo'lishingiz kerak. Misol uchun qanaqadir antiviruslar borda, o'shanaqa narsalarni o'rnatib qo'yishingiz ham mumkin. Bu esa noutbukka juda ham katta zarar beradi. Boshqa joylarni buzib tashlash mumkin. Agar bu narsa haqida bilib qolsangiz, sirazi nastroyka bo'limi orqali ularni o'chirib tashlashingiz kerak. Misol uchun ekrandan o'chirdingiz degani bu o'zi noutbukning ichidan o'chib ketgan hisoblanmaydi u narsa. O'shaning uchun yaxshilab qarab o'rnatib olishimiz kerak. Mana bizda Blue Stacks degan ilovamizni ham o'rnatib olishdi. Hozir buni endi resurslarini aniq qilyapti. Yangilayapti. Fayllarni ko'chiryapti. Ozroq biroz vaqt olib qolyapti. Tezroq bo'lsa juda ham zo'r bo'lardi. Videomiz ham sal qisqaroq bo'larmidi. Qani. Negadir sekin tortyapti. Albatta, Dream League Soccer o'yinini o'rnatmoqchi bo'lsangiz, oldin noutbukingiz qanaqa, u haqidan bir tekshirib ko'rib turib o'rnatishni maslahat beraman. Chunki qotib qolish ehtimoli juda ham ko'payib ketishi mumkin. Misol uchun, bir ikkita noutbuklar ishlamay ham qoladi. Buni ortidan misol uchun bitta o'yinda deb noutbukingizga o'rnatishingiz mumkin. Balkim ko'tarmay qolsa noutbuk qotib qolish ehtimoli bor, yonmay qolishi mumkin-da. Shuning uchun bu taraflarni ham hisobga olishimiz kerak. Qanday? Va nihoyat o'rnatib bo'ldi adashmasam. Mana biz ilovamizni ochyapmiz mana. Asosiy bosamiz. Asosiy bo'limga o'tib oldik. Bu yoqdan Play Store degan narsa bor. Biz buni chekiramiz. Erkani bosamiz. Bu yoqdan akkaunt ochish deyilyapti. Misol uchun ko'pchilikda akkaunt bo'lsa, emailingiz, parolingizni bilsangiz, yoki email parol kirgizib turib, akkauntingizni qo'shishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam, o'zingiz bu yerda Sazat akkaunt qilib, yangi akkaunt ochishingiz mumkin. Email misol uchun nima deb yozsa bo'ladi? Stacks. Misol uchun 25 qilsak. Oldin bas qilaveramiz. Yil 2000. Qo'l Mojeskiy qizlar bo'lsa, Jenskiy. Yozib qo'yishingiz mumkin. Keyin tagini bosib olamiz. Elektron pochtaga nomingiz so'rayapti. Registratsiya qilish uchun elektron pochta servis. O'zingiz elektron pochta yozib olar ekansiz bu yerga. Bizlar ham yozamiz.
Mayli, parol. Bu parollarni keyinchalik nastroychi orqali ham o'zgartirishingiz mumkin. Hozir sizda Google akkaunt ochamiz deyapti. И nomer so'rayapti. Nomerga albatta har kim o'zini nomerini kiritishi mumkin. Hozir biz O'zbekistonni topib olamiz. O'zbekiston. Joyga nomer kiritamiz. Nomer ochib beryapti. Orqaga qaytamiz. Menda hozir nomerni kiritganingizdan keyin daleni bossangiz, yangi Google yo'llanmagan nomer kerak bo'ladi. O'shani bossangiz yangi akkaunt ochib kirib olsangiz bo'ladi. Men hozir o'zimni elektron pochtamni qo'shaman. Chunki menda u nomerga oldin elektron pochta ochilgan. Birinchi hozir o'zimni elektron pochtamni qo'shaman. Parolni yozib olamiz. Daleni bosamiz. Akkauntni tekshiryapti. Hozir eshitishni bosamiz. Kreditni qabul qilish. Mana biz Google akkaunt ham ochib oldik. Endi bu yerga poyistga Dream Liga Soccer 2026 deb qidiruv beramiz. Mana ko'ryapsizki, bu yerda Dream Liga Soccer o'yini chiqyapti. Ustiga o'rnatishni bosamiz. Nega sekin o'rnatyapti bu? Internet chatami ekan. Mana o'rnatishni boshladi. Buni o'rnatganimizdan keyin ichiga kirib turib bemalol biz Dream Liga Soccer o'yiniga o'zimiz akkauntimizni qo'shib bemalol o'ynashimiz mumkin. Hozir mana yaxshi. Internetimiz juda ham yaxshi ishlay boshladi. Tezroq qutlug' bo'lsa zo'r bo'lardi. Men ko'plab YouTube'da qarab chiqdim, qanday qilib notebookga Dream Liga Soccer o'yinini o'ynatish bo'yicha qaradim, lekin o'zbekcha versiyalarni topish juda ham qiyin bo'ldi. O'shaning uchun bu videoni chiqaryapman. Chunki menga ham ko'pchilik bu narsa bo'yicha savol berib, Telegram ichkarimga yozdilar ham. Hozir o'rnatmasimcha. Bo'l. Mana hozir endi ustanovka qilyapti. Hop, mana ustiga bosib kirib olamiz. Full ekran deyapti. Bu yoqni qo'yishingiz mumkin. Necha ochsangiz 16, 17, 16dan kichkinamisiz. Biz mana shuni qo'yib olamiz. Bosamiz mana. Mana ichiga kirdi. Football has changed. You are in control of this small club with big aspirations. Can you improve its fortunes both on and off the pitch? With a better stadium, better facilities and better players, it might just be possible to live the dream and take this team to these managers are impressed by your team's ambition. Who will you choose to oversee your rise to the top? The time has come to choose a captain. Your scouts have given you a short list of potential players, but who will be your team's first signing? Only the best can reach the legendary division. Here the teams with the best arenas, best facilities and players go head to head. Stadion boshqa narsalarda ko'tarib olish uchun mana yangilayapti bu narsa. Biz qaytarib chiqamiz, biz aniq yangilayapti. Mana notebookda Dream Liga Soccer o'yinini o'rnatib oldik. Video sizlarga ma'qul keldi deb o'ylayman. Video sizlarga ma'qul keldi deb o'ylayman. Bu mening